you make this rather snappy, won't you? I have some very heavy thinking to do before 10 o'clock. Here we go. Ride around town in a big old whip. Rolling up a puffin' on a blitz. Bolalar chumchuq nima qiladi? Chirchir qiladi. G'oz nima qiladi? G'aq-g'aq qiladi. Cho'chqa nima qiladi? Mening kichkintoy asallarim biz yaxshi tomonlayapmiz, to'g'rimi? Ha, aka. Ustoz. Ha, meni qonim og'riyapti. Qoning og'riyaptimi? Ha, qonim og'riyapti. Bo'ldi, yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nega yig'lab? Ustozga faqat yuni yoqadi, biz yoqmaymiz. Yo'q, yo'q, sizlar ham yoqasiz. Sizlarni ham yaxshi ko'ramiz. Meni ham qonim og'riyapti. Meni ham. Yo'q, yo'q, yo'q. Unday qilmanglar. Bolalar, unday qilmanglar. Yo'q. Yo'q, bu yaxshi ish emas. Biz qanday tozalaymiz? Yo'q. Ey, Xiong, shuni tozalash uchun dam olish kunida sudrab chiqdingmi bizni uydan? Nima, meni kechiringlar, yigitlar aybdorman. Xiong, yig'layapsanmi? Unda kechir. Yo'q, ey, buni hididan ko'zlarim achishib ketyapti. E'tibor berib tomosha qilganingiz uchun katta-katta rahmat. Sizlar bilan har doimgidek Bts Uzb Sub dublaj kanali bo'ldi. Bizdan uzoqlashmanglar. Mani ikkinchi profilimga ham obuna bo'ling. Rahmat.